Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va nihoyat sizlarga Redmi Note 9S telefonini tanishtirib, unboxing qilishga harakat qilaman. Ushbu telefonimiz 2020-yilning 23-martida ishlab chiqarilgan bo'lib, O'zbekistonga yetib kelganiga esa sanoqli kunlar bo'ldi. Ushbu telefonimizni ochib, sizlarga unboxing qilib ko'rsatishga harakat qilaman. Do'stlar, shu o'rinda bir narsani aytib o'tishim kerak. Ushbu telefonimizni Redmi Note 8 Pro, Samsung Galaxy A51 telefoni bilan jang qilmoqchimiz. Qaysi birini sizlar ko'proq xohlaysiz? Buni o'z izohlaringizni yozib, layklarni bosib, kanalga obuna bo'lishni esa unutmang do'stlar. Birinchi o'rinda telefonni chiqarib olamiz. Ushbu telefonlarimiz hozircha bizga kerak emas. Redmi Note 9S telefonini unboxingini boshladik. Do'stlar, mana telefonimizni ham yoqib oldik. Ushbu telefonimiz 3 xil rangda ishlab chiqarilgan. Ko'k, kulrang hamda oq ranglarda ishlab chiqarilgan. Ushbu telefonimiz birozgina boshqa telefonlardan ko'ra og'irroq, ya'ni 209 gramni tashkil qiladi. Ushbu telefonimizda endi dizaynga o'tadigan bo'lsak, ushbu telefonimizda joylashgan 4 ta kamera o'rtasida joylashgan va ostida spishka joylashgan va ikkita tomonida 48 megapiksel hamda kamera yozuvlari mavjud. Yon tarafida eng chiroyli qilib turadigan joyi ushbu telefonimizning ham o'chirib yoqish, ham barmoq izi skanerini bajaruvchi tugmachasidir. Uning tepasida esa ushbu telefonimizning ovozini ko'tarib hamda tushirish tugmalari. Tepasiga keladigan bo'lsak, ushbu telefonimizda mikrofon hamda infraqizil port mavjud. Yon tarafida esa chap tarafida sim karta joyi joylashgan. Ushbu joyini ham sizlarga ko'rsatib o'tishga harakat qilaman. Do'stlar, mana ko'rib o'tishingizlar mumkin, ushbu telefonimizda bir paytning o'zida 2 ta nano sim karta va micro SD'dan bemalol foydalansangiz bo'ladi. Pastiga keladigan bo'lsak, ushbu telefonimizda 3.5 mm'li audio jack, USB Type-C quvvatlagich o'rni hamda dinamik joylashgan. Ushbu telefonimizda eng yaxshi tomonlaridan biri ushbu telefonimizda joylashgan 5020 mAh batareykasidir hamda barmoq izi skanerining o'ng tarafda joylashgani hamda ajoyib dizaynga egaligi. Endi ushbu telefonimizning birinchi o'rinda ekran xususiyatlari haqida gaplashib o'tamiz. Ekran xususiyatlariga keladigan bo'lsak, ushbu telefonimizda IPS LCD ekrandan foydalanishgan, kenglik jihatidan esa 6.167 dyumni tashkil qiladi. Bir dyumda joylashgan piksellar soni esa 395 PPI'ni tashkil qilibmoqda. Himoya vositasi esa Gorilla Glass 5 dan foydalanishgan. Eng yaxshi tomoni, yana bir ustidan himoya vositasi, ya'ni zavoddan o'zi himoya vositasi bilan kelgan. Ushbu telefonimiz orqa tarafida ham Gorilla Glass 5 dan foydalanishgan va yorug'lik darajasi esa 450 nitsgacha ko'tarilishi mumkin ushbu telefonimiz. Bu degani yorug' joylarda ham juda yaxshi ko'rinadi degani. Endi ushbu telefonimizning kamera xususiyatlariga keladigan bo'lsak, ushbu telefonimizda asosiy 48 megapikselli kenglik jihatidan 26 mm bo'lgan, aperturasi 1.8 ga teng asosiy kamera mavjud.
Ve yordamchi kameramiz 8 megapiksel, aperturasi ise 2.2 bo'lgan. Kenglik jihatidan 13 mm, ya'ni keng burchakda oladigan tasvirlar uchun kamera joylashtirilgan. Keyingi o'rinda 5 megapiksel makro, ya'ni yaqin tasvirlarni olish uchun mo'ljallangan, aperturasi 2.4 bo'lgan yana bir kameramiz mavjud. Va so'nggi 2 megapikselli aperturasi 2.4 bo'lgan datchik vazifasini bajaruvchi kamera joylashgan. Ushbu telefonimizda 2160p'ga 30 kadr, ya'ni 4K rejimida video olsa bo'ladi. Full HD holatida esa, ya'ni 1080p'ga 30 60 120 ta kadr olish imkoniyatlari bor. 720p'ga 960 ta kadr olish imkoniyatlari bor. Shu telefonimizning endi selfie kamerasi haqida gaplashadigan bo'lsak, 16 megapiksel aperturasi esa 2.5 bo'lgan selfie kamerasi mavjud. Bu telefonimizdagi selfie kamera 1080p'ga 30 ta kadr olish imkoniyati bor. Ushbu telefonimizning ichki xususiyatlariga keladigan bo'lsak, birinchi o'rinda Qualcomm kompaniyasining Snapdragon 720G 8 nanometrli chipseti joylashgan bo'lib, ushbu chipsetimizga Adreno 618 video protsessori yordam beradi. Ushbu telefonimizning faqatgina 64 GB'ga 4 GB tezkor xotiraligi hamda 128 GB doimiy xotira 6 GB tezkor xotiraga ega, ya'ni ikki xil variantda ishlab chiqarilgan ushbu telefonimiz. Ushbu telefonimizda video boshida aytib o'tganimizdek 5020 mAh batareykasi bor, 209 gramni tashkil qiladi. 2020 yilning mart oyining 23-sida ishlab chiqarilgan. Yaxshi taraflaridan biri ushbu telefonimizning narxida. Ya'ni hozirgi kunda O'zbekistonda 64 taligi, xo'p, 210 dollar atrofida sotilishi kutilmoqda. Hamda 6 ga 128 taligi esa 230 dollarni atrofida sotilishi kutilmoqda, do'stlar. Keyingi o'rinda aytadigan bo'lsak, ushbu telefonimizda NFC yo'q, lekin tezkor quvvatlash imkoniyatlari bor. Ya'ni 18 watt tezkor quvvatlashga ega. Endi ushbu telefonimizning qolgan xususiyatlarini tekshirib olamiz. Do'stlar, endi ushbu telefonimizning barmoq izi skanerini tekshirib o'tamiz. Telefonimizga barmoq izi skanerini o'rnatib oldik. Telefonimizni quplaymiz va ochish tezligini sinab ko'ramiz. Ketdi. Juda ham tez menimcha. Shuni qo'l tiyishi bilan ochilyapti. Mana ko'rishinglar mumkin. Shuni tiyishi bilan ochilyapti telefonimiz. Menimcha juda ham ajoyib. Arzon savdo kanali deb qidiramiz. Hamda ushbu kanal chiqqandan keyin obuna tugmasini bosib qo'yishni unutmaymiz. Hamda videolarni ko'rishni boshladik. Xo'p do'stlar, video tasvirini ko'rdilaringiz. Menimcha juda ham ajoyib. Endi ovoz sinoviga o'tamiz. Do'stlar, ovozini tekshirib o'tamiz. Mana ovozini ochgan holati. Endi ovozni ochamiz. Ana shaxsiy fikrim, boshqa telefonlardan ko'ra bir ozgina pastroq, lekin sifatliroq chiqarmoqda. Do'stlar, endi ushbu telefonimizning o'yinlarda o'zini qanday tutishi va necha foiz zaryad sarflashi, grafika yuqoriligi hamda telefonning qaysi darajada qizishini sinab ko'ramiz. Buning uchun ataylab Wi-Fi ni o'chiramiz va telefonning o'zini internetidan foydalanib ko'ramiz. Birinchi o'rinda boshladik. Mana PUBG Mobile ga kiramiz va sekundomerni qo'yib qo'yamiz. Hozirda 42% zaryadimiz bor va biz boshladik.
Do'stlar, ko'rib o'tishingiz mumkin, grafikas HD holatda va bu yerda ham yuqori holatda. Mümkün 24 minut davomida o'yin o'ynadik. Mana 24 minut sizlarga o'yin o'ynab ko'rsatdik. O'zini internetdan foydalandik. Mana do'stlar ko'rishingiz mumkin 24 minut davomida ushbu o'yinni o'ynab sizlarga ko'rsatdik. O'yin boshlanganida 42% edi. 24 minut davomida esa 34% ga tushdi. Bu degani 8% zaryadni sarfladi 24 minut davomida. Endi qizish darajasi ushbu telefonimizda yuqori tomonlarida birozgina qizishlari bor. 8 nanometrli protsessor juda bu darajada qizish kerak emas edi, mana shaxsiy fikrim. Buni siz ham o'z izohlaringizda yozib qoldiring. Ushbu telefonimizni kim xarid qilib ishlatishni boshlagan bo'lsa, ushbu telefonimizda aytadigan bo'lsak, menimcha narxiga nisbatan chidasa bo'ladi. Hozirda esa foto hamda video testlarini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Ushbu telefonimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa like hamda o'z izohlaringiz qanday izohlaringiz bo'lsa izohlarda yozib qoldiring do'stlar. Do'stlar, ushbu telefonimizda 4K sifatini ko'rib o'tishingiz mumkin. Birinchi o'rinda 4K sifati sizlarga qaysi darajada ma'qul kelganini esa izohlarda yozib qo'yishni unutmang. Fokus ishlash darajasini ham ko'rishingiz mumkin. Juda ham yaxshi. Endi ushbu tasvirlarimiz 1080p ga 30 ta kadr. Mana bu tipadagi va pastdagi qora hoshiyani hozir juda ham ko'p foydalanishyapti. Ya'ni kino ramka deb nomlangan. Ushbu ramka telefonning o'zida ham bor ekan, ko'rishingiz mumkin. Kino olayotganday olishingiz mumkin. 4K sifatida ramkani qo'yib, sizlarga video ta'sirlarini ko'rsatyapmiz. Juda ham ajoyib narsa, juda ham ko'pchilikka kerak bo'ladigan narsani bir yo'la joylab ketishibdi. Mana bu qilib. Qarimcha juda ham ajoyib. Do'stlar, bu esa keng burchakda oladigan kamera orqali olingan tasvirlari ko'rishingiz mumkin. Bu esa o'zining holati, ya'ni 1x holatida. Bundan keyingi tasvirda esa makro kamerani ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bu esa qimillatmagan holatda yaqinlashtirib ko'rsatilgan makro kameraning tasvirlari, ya'ni 2x holatida yaqinlashtirilgan. Selfie kamerasini ham ko'rishingiz mumkin. 1080p ga 30 kadr olish imkoniyatlari, video tasvirlari menimcha juda ham ajoyib. Puliga arziydigan telefon deb o'yladim. Sababi O'zbekistonda $210 4G 64 TB, $230 atrofida esa 6G 128 TB xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Bu degani Note 8 Pro dan ham arzonroq, U9 2019 telefonidan ham birozgina arzonroq va iLiberdan anchagina arzon. 128 TB ham 64 TB holati ham. Qaysi telefon bilan battle qilishimizni xohlaysizlar? Buni izohlarda yozib qoldiring. Ushbu telefonlarimiz O'zbekistonga yetib keldi. Har xohlagan joyingizdan narxlarni ko'rib, tekshirib xarid qilsangiz bo'ladi. Do'stlar, hammaga rahmat. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.